yigirma oltinchi avgust kuni belarus poytaxti minskda bojxona ittifoqi ukraina yevropa ittifoqi ko'rinishida ukraina bo'hronini muhokama qilishga qaratilgan davlat rahbarlari uchrashuvi bo'lib o'tdi dastlab ukraina prezidenti pyotr poroshenko va belarus rahbari aleksandr lukashenko uchrashdi keyin ular o'z o'rnida yevropa ittifoqining rasmiy vakili katrin eshten bilan ham muzokaralar olib bordi odatdagidek minskning mustaqillik saroyiga oxirgi bo'lib vladimir putin kirib keldi vladimir putinning kulib uzatgan qo'liga javoban jiddiy qiyofada qo'l cho'zgan Pyotr poroshenkoning ko'rinishi jurnalistlar e'tiboridan chetda qolmadi uchrashuvga mezbonlik qilayotgan aleksandr lukashenko o'z nutqini ukraina sharqida nobud bo'layotgan tinch aholi va qochqinlarning og'ir ahvolidan boshladi к сожалениютам зашла настолько daleko, что без принципиальных решений ukraina sharqidagi harbiy to'qnashuvda aybsiz tinch odamlar o'lib ketyapti ilgari gullab yashnagan va boy mamlakat iqtisodiy infratuzilmasi barbod qilinyapti yuz minglab qochqinlar o'z uylarini tark etishga majbur butun mintaqa gumanitar falokat yoqasida turibdi va bu tarixiy kadrlar emas bu bugungi reallikdir dedi bunday vaziyatda shunchaki kuzatuvchi bo'lib qololmasligini bildirgan belarus rahbari Pyotr poroshenko bilan uchrashuv tafsilotlariga to'xtalgan aleksandr lukashenko bu yig'ilish tashabbusi bilan unga bevosita ukraina prezidenti murojaat qilganini ham aytdi o'z o'rnida Pyotr poroshenko belarus prezidentiga sammit uchun minnatdorchilik bildirib ukraina g'arbda yevropa ittifoqi bilan sharqda esa bojxona ittifoq bilan savdo iqtisodiy hamkorlikka tayyor ekanini ma'lum qildi biz mazkur uchrashuv maqsadi yevropa ittifoqi bilan erkin savdo hududini yaratish bojxona ittifoqi bilan savdo iqtisodiy munosabatlarni tiklash shart sharoitlarini muhokama qilish ekanini e'tirof etamiz biroq ukraina bugungi kunda istayotgani tinchlik dedi pyotr poroshenko poroshenko ukraina va yevropa ittifoqi o'rtasidagi birlashuvdan bojxona ittifoqi mamlakatlari ko'rajak zararlarni hisob kitobini olib boruvchi birlashgan monitoring guruhini tuzish bu hisoblar asosida esa zararni qoplash va undan himoyalanish masalalari yechim ustida bosh qotirish zarurligi to'g'risida fikr bildirdi yevropa komissari katrin eshten ukraina bo'hroni masalasida g'arb pozitsiyasini ochiqlab bu uchrashuvga katta ishonchlarini bog'layotganini gapirdid biz ukraina tanlagan ukraina xalqi borayotgan yo'lni qo'llab quvvatlaymiz dedi ukraina o'z o'rnida sharqdagi qo'shnilari bilan do'stona munosabatlarni tiklashi zarurligini uqtirgan ertin xonim so'zga chiqqan rossiya prezidenti vladimir putin yevropaliklarni ukraina bozorini osongina qo'lga kiritganda va boshqalarni u yerdan siqib chiqayotganlikda aybladi они фактически и сейчас уже освоили очень хорошо украинский рынок да? хотят yeah. добрать все что там еще осталось rossiya prezidenti ukraina yevropa ittifoqi bilan shartnoma imzolasa rossiya iqtisodiyotini himoya qilish maqsadida ukraina importi uchun mavjud imtiyozlarni bekor qilishidan ogohlantirdi yigirma oltinchi avgust kuni oqshom putin va poroshenkoning minskdagi uchrashuvi qariyb ikki soat davom etdi uchrashuv natijalari bo'yicha matbuot oldida qilgan chiqishida vladimir putin ukraina sharqidagi aholiga gumanitar yordam ko'rsatish gaz masalalari muhokama etilganini bildirdi shuningdek rossiya rahbari ukrainadagi qonli to'qnashuvlarga o'z mamlakatining aloqasi yo'qligini ham yana bir bor ta'kidlab o'tdi rossiya davlat rahbari kuni kecha ukraina hududida qo'lga tushgan puskov desantchilari masalasiga ham jamoatchilik e'tiborini qaratib ular qo'shni davlat hududiga adashib kirib ketgan bo'lishi mumkinligini aytdi poroshenko tomonlar ukraina kuchlari va rossiyaparast ayirmachilar o'rtasidagi jang harakatlari to'xtatilishi bo'yicha kiyev taklifini qo'llagani hamda bu boradagi yo'l xaritasi qisqa muddatlar ichida hozirlanajagini bildirdi ikki davlat rahbari uchrashuvlari yigirma yettinchi avgust kuni oqshom o'z yakuniga yetishi aytilgan